Harrom kitobini. Ekranlaringda ko'rib turgan bu harromi Meksika orqali Amerikaga o'tib, truck haydab, o'sha yerda borib bilgan po'qini yemoqda. Bu o'zbek. Onangni sukayni, пидарас ni bolasi kitob bilan musulmonlarni мусор kitobi. Man нахуй, пидарас, man нахуй, man нахуй, man нахуй. Bu itdan bo'lganini bilishimiz kerak. Ota-onasini bilishimiz kerak kimligini. Meksikadan o'tib Amerikaga borib, bu haromi Qur'onni oyoq osti qilib, qo'pol qilib aytganda, o'zini peshobi bilan unitazlarga tashlab, bu haromi butun musulmonlarni ustidan kulmoqda. Videoni qo'ldan kelgangacha поделиться qilib tarqatinglarki, buni ota-onasi ko'rsin. Bu haromini hamma joyga tarqataylik, aka-ukalar. O'zlaringga ehtiyot qilinglar, faqat ko'rib qo'ysalaring urmanglar, so'kmanglar buni. Amerikada yurgan boyvachcha akalarimizdan iltimos, musulmon akalarimizdan iltimos. Buni ustidan jinoiy ish ochirib, O'zbekistonga deport qilinglar. Kitobini. Араларыңызда ақшадан қиналып жүрген адамдар бар ма?